Salom do'stlar, sizlar bilan Dilisa Jaloliddinov Uzubi kanali. Bugungi videoda biz obunachimiz berib turgan akkauntda Diego Jotani full holatiga yetkazamiz. Xo'p, bizda mana ko'rib turganingizdek 80 tacha fitness kuchaytirgich bor va bittagina texnika, bittagina darvozabon kuchaytirgichi bor. 80 ta fitness yetib qolsa kerak. Mana bu yerda Telegram kanalim, silkasi, san'at xizmatlari barchasini topsangiz bo'ladi u yerda. Mana bu yerdagi barcha olmos, tanga, barcha san'at xizmatlari qilib beriladi akkauntlarga. Xohlaganingizda stadionlar deysizmi, mana bunday kuchaytirgichlar, skautlar, agentlar barchasini sotib olish va Vietnam orqali tanga olmos yig'dirish ham bor albatta. Mana bu akkauntda ko'rib turganingizdek stadion juda ham bot desa ham bo'ladi. Jotani mana endi kuchaytirishni boshlab olamiz. Birinchisi tezlanishga tushmoqda Jotada. Bizda 80 ta kuchaytirgich bor. Bizda maqsad tepadan 3 ta 100 qilish. Xo'p, Jotani obunachimiz bizga bergan vaqtda qolgan futbolchilar edi. Qolgani biz darvozabonlar yig'dik. Akkauntni bir adminim Telegram kanalda bemalol Telegram kanalga o'tib olishingiz mumkin. Telegram kanalda o'yin qildi, aksiya qildi va aksiyada shu akkauntni berdi va men u obunachiga aloqaga chiqdim. Jotani bitta video uchun berib turasizmi deganimda albatta dedilar va biz mana endi bu videoda Jotani ko'rib turganingizdek full holatga yetkazyapmiz. Akkauntda ko'k o'yinchilar bor edi, 2 ta va qolgan o'yinchilar 68, 65 shunaqa darajali futbolchilar edi. Kuchaytirish umuman yo'q edi. Bitta yaqinda ko'rdingiz 7,5 ming tangalik sobitiya keldi va biz u sobitiyani bu akkauntda yutdik va sobitiyadan olingan pullarga kuchaytirgichlar yig'dik, darvozabonlar sotib oldik va 80 ta kuchaytirgich yig'ib oldik. Albatta sizlarga maslahat beraman, Telegram kanalimga o'tib olsangiz har kuni desa ham bo'ladi. Har xil aksiyalar bo'lib o'tadi, birga bir o'yinlar, adminlarga qarshi o'zim ham o'ynab turaman ko'p holatlarda va albatta Telegram kanalimga o'tib qo'yishni sizlardan so'rab qolardim va mana biz Jotani juda chiroyli holatda kuchaytirmoqdamiz hozircha. Ko'rib turganingizdek va yana bu videoga albatta Jotaning hurmati uchun, Jotaning vafoti uchun hech bo'lmaganda 200 ta like yig'ib qo'yaylik mana shu sariq Jota uchun. Jigarlar, o'tgan videoda men Jotani ko'k kartasini full holatga yetkazdim, 500 ta so'rab yubordim va hozirda 60 nechtadir like yig'ilgan, video renkka ham chiqmay qoldi va bizda bitta texnika ketib qoldi. Shu vaqtda va hozircha tezlik va tezlanish juda chiroyli holatda ketmoqda, deyarli teng holatda ketmoqda desa ham bo'ladi va sta va str darajasi ham juda normal holatda. Va mana shu yerda akkaunt egasi akkauntga kirib qoldilar va men yana kuchaytirishlar bosishda davom etdim. Tezlik, tezlanish juda tez, chiroyli ketmoqda va mana biz akkaunt egasi yana kirgandi, bu safar chiqarib yubordik va tezlanish break horse natijasida 99 bo'ldi. Va tezlik ham 97, str 80. Iloji bo'lsa Jotadan tezlik, tezlanishni 100 qilib, sta va str darajasini 90 ga 85 lar qilib qo'yish niyat ham bor edi, lekin unday bo'lmay qolsa-chi dedim va full fitness kuchaytirgich yig'ishga qaror qabul qildim. Va mana bizda ko'rib turganingizdek 99 ga 99 tezlanishlar va tezliklar va tezlanish 100 holatga yetdi va tezlik ham 100 bo'lishi kerak. Break horse va tezlik ham 100 bo'lmoqda. 100 89 82. 90 ga 82 bo'lmoqda. Sta va str darajalari mana biz sovg'ani olib olamiz bu yerdagi va Jotaga yana fitness bosishga qaror qildim shu vaziyatda. Fitnessdan hech bo'lmaganda 3 ta 100 chiqarishni xohladim va str darajasiga kamroq kuchaytirgich ketsa bizlarga juda yaxshi holat bo'lardi. Sta darajasiga ko'proq ketsa bu juda ham zo'r holat bo'lardi. 100 lar bo'lsa mayli, 95 lar bo'lib ketsa ham mayli. Jotadan qo'ldan kelgancha yaxshi kuchaytirishga harakat qilamiz va yana bizda break horse 87 bo'lib ketdi. Str 88 bo'lib ketdi. Sta 96, str 89 va 5 ta kuchaytirgich qoldi. Sta
97, 98 bo'lmoqda. 99. Va bizda 99, 89 juda chiroyli holat va 300 chiqdi Jotadan va bizda bittagina kuchaytirgich qolmoqda Diego Jotaga va bu holatda biz bittagina kuchaytirgichni ham bosamiz va bitta screenshot olib olamiz albatta. 100 3 100 va str darajasi 90 bo'ldi Jotada. 2 dona texnika ketdi, bittasi pasiga, bittasi zarbasiga tushdi va biz endi ikkitalik texnika bosib ko'ramiz. Jotadan zarbasiga tushib qolsa, zarbasi 85 bo'lib ketadi. Shu sabab qani bosdik, takling va kontroliga tushdi va bu yerda taklingga 2 daraja qo'shilib yubordi. Biroz xunuk, lekin juda fitness darajalari juda super darajada full bo'ldi. Shu yerda taklingga emas, zarbasiga tushganda juda chiroyli holat bo'lardi Diego Jotaga. Jigarlar, mana ko'rib turganingizdek biz Jotani full holatga yetkazib oldik. Akkaunt egasiga kattakon rahmat deymiz. Yangi egasi desa ham bo'ladi. Diego Jotani screenshotlari albatta Telegram kanalda tashlab boriladi. Telegram kanalga o'tib qo'yishni aytib o'tdim sizlarga. Telegram kanal silkasi albatta kommentariyada va video opisaniyasida topsa bo'ladi. Albatta mana bunday arzon futbolchilarni olib kuchaytirgichlar yig'ishni sizlarga ham maslahat beraman. Mana ko'rib turganingizdek 40 tanga, 50 tanga, 60 tanga shunday kuchaytirgichlar yig'iladi. Va videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hammaga xayr, sog', salomat bo'ling deb qolaman jigarlar.